Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va kanalimiz orqali bizni kuzatib boruvchi muxlislarimiz. Qisqa muddatli tanaffusdan keyin yana video darsliklar olishga qaytdik. Ushbu video darsligimizda sizlar bilan terining anatomiyasi va fiziologiyasi bilan tanishib chiqamiz. Darsimizni boshladik. Teri. Teri inson tanasida quyidagi vazifalarni: himoya, ajratish, gazlar almashinuvi, tuyg'u, ya'ni sezgi, termoregulyatsiya va D vitamin sintezlash jarayonlarida ishtirok etadi. Terining himoya funksiyasi bu: teri inson tanasini ortiqcha suv yo'qotishdan, mexanik ta'sirlardan va kasallik qo'zg'atuvchi bakteriyalardan va virus samuruglardan himoya qilishdir. Terining ajratish funksiyasi bu: teri orqali tanamizdagi ortiqcha suv va tuzlar ajratilib turadi. Bir kecha kunduzda o'rtacha hisobda teri orqali 500 ml ter ajraladi. Gazlar almashinuvi funksiyasi bu: teri orqali 1% kislorod qabul qilinsa, 2% karbonat angidrid tashqi muhitga ajraladi. Terining sezgi funksiyasi orqali biz haroratni, bosimni va og'riqni terimiz orqali his qilamiz. Termoregulyatsiya: teri bu tana haroratining doimiyligini saqlashda ishtirok etadigan eng muhim a'zo organ hisoblanadi va undan tashqari teri quyoshdan kelayotgan ultrabinafsha nurlar ta'sirida D vitamini sintezlash jarayonida ham ishtirok etadi. Terining tuzilishi: teri gistologik jihatdan quyidagi 3 qavatdan, epidermis, derma va gipoderma qavatlaridan tashkil topgan. Terining epidermis qavati bu ko'p qavatli yassi tig'iz epiteliy hujayralardan iborat bo'lib, bu qavatning yuqori qismi o'lik hujayralardan, pastki qismi esa tirik hujayralardan iborat bo'ladi. Va har 7-11 kun ichida yangilanib turadi. Endi mana shu epidermisning o'ziga gistologik jihatdan qaraydigan bo'lsak, epidermisning o'zi aslida 5 qavatdan: bazal qavat, tikansimon qavat, donador, yaltiroq va to'rsimon mugiz qavatlardan tashkil topgan bo'ladi. Ana shu mugiz va yaltiroq qavatlar, bular o'lik hujayralardan iborat bo'lib, donador, tikansimon va bazal qavat esa bu yassi epiteliy tirik hujayralardan tashkil topgan bo'ladi. Epidermis qavatining asosiy vazifasi bu himoya funksiyasini bajaradi. Derma qavat. Terining derma qavati o'z navbatida 2 to'qimadan, ya'ni 2 xil to'qimadan tashkil topgan. Bular so'rg'ichli qavat va to'rsimon qavat bo'lib, so'rg'ichli qavat ovak tolali biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan bo'ladi va bu qavatda ko'plab soch muskullari, ya'ni sochni ko'taruvchi muskullar joylashgan bo'ladi. To'rsimon qavatda esa tig'iz tolali biriktiruvchi to'qima hujayralar bo'lib, bu hujayralarda juda ham ko'p kollagen tolalari mavjud va bu kollagen tolalari hisobiga to'rsimon qavati zich joylashgan bo'lib, so'rg'ichli qavatga botib kirib va mana shu so'rg'ichlarni hosil qiladi. So'rg'ichli qavatda hosil bo'lgan bu izlardan inson shaxsini aniqlashda, ya'ni dermatoglifikada foydalaniladi. To'rsimon qavatda qon tomirlari va limfa tomirlari, nerv tolalari, yog' va ter bezlari, soch va tirnoq ildizlari joylashgan bo'ladi. Demak, bu so'rg'ichli qavat va to'rsimon qavatining gistologik preparat orqali ko'rinishi. Gipoderma qavat. Bu teri osti yog' qavati hisoblanib, ovak tolali biriktiruvchi to'qimadan tashkil topgan bo'ladi. Gipoderma qavati qovoq terisida bo'lmaydi. Gipoderma qavatining asosiy vazifasi inson tana haroratining doimiyligini saqlashdir, ya'ni termoregulyatsiya jarayonida ishtirok etadi va bu yerda yog' donachalaridan iborat bo'ladi. Termizlar. Termizlari bular chiqarish nayi va kalibasobon kanalidan tashkil topgan bo'lib, terbezlarning chiqarish nayi terining sirtiga yoki bo'lmasa soch o'tiklarining ildiziga ochilgan bo'ladi. Kalibasobon chigal esa terining derma qavatiday, aniqroq qiladigan bo'lsak, to'rsimon qavatda joylashgan bo'ladi. Mana shu kalibasobon chigal hisobiga ter ishlab chiqariladi. Terbezlari kaft, tovon va peshona sohasida ko'p bo'ladi. Ularning soni o'rtacha 2-2,5 millionni tashkil qiladi. Ter bezlarining ishlab chiqarilgan terining tarkibi 98-99% suvdan tashkil topgan bo'lsa,
Bundan tashqari machevina, sedik kislota va natriy kaliy tuzlari bo'ladi. Teri bezlarining asosiy funksiyasi bu ajratish va termoregulyatsiya, ya'ni tashqi muhitga zararli moddalarni ajratish va tana haroratining doimiyligini saqlashdir. Bir kecha kunduzda o'rtacha hisobda 500 ml ter ishlab chiqariladi. Yog' bezlari. Yog' bezlari ham ikkita qismdan, chiqarish nayi va alveoli qismidan tashkil topgan. Yog' bezlarini chiqarish nayi terining sirtiga yoki bo'lmasa soch va tuklarning ildiziga ochilgan bo'ladi. Yog' bezlarining alveoli qismi esa bu terining derma qavatida, ya'ni sovuqli qavatning tagi, to'rsadan qavatda joylashgan bo'ladi. Teri bezlari bosh, chakka, peshona va tananing orqa sohasida ko'plab bo'ladi. Qo'l oyoq kafti desa teri bezlari bo'lmaydi. Teri bezlari ishlab chiqaradigan mahsulot sekretning tarkibi quyidagicha: yog' kislotalar, xolesterin efirlar, oqsillar va gormonlardan tashkil topgan. Yog' bezlari ishlab chiqarilgan mahsulot terining sirtidagi teri bilan aralashib kislotali muhit hosil qiladi va terining sirtini bakteriyalar, ya'ni mikroblardan himoya qiladi. Yog' bezlarining faoliyati bu jinsiy balog'atga yetish davrida kuchayadi va ko'p miqdorda yog' ishlab chiqarish hisobiga sochlarning ildizi kengayadi va natijada terining sirtida qora dog'lar paydo bo'lib, teri yaltiraydi va apelsin po'chog'i tusiga kiradi. Bu yog' bezlarining faoliyati bilan bog'liq bo'ladi. Teri bezlarining vazifasi esa bu mexanik ta'sirlardan himoya qilish, ya'ni teriga elastiklik xususiyatini beradi va terini mexanik ta'sirlardan himoya qiladi. Undan tashqari kasallik tug'diruvchi mikroblardan ham ma'lum bir darajada himoya qilish vazifasini bajaradi. Sochlar. Sochlar ikki qismdan tashkil topgan: soch o'qi va soch ildizidan. Sochlar qo'l oyoqning kaftida va labda bo'lmaydi. Sochning o'sishi bu uning piyoziga bog'liq bo'ladi. Soch piyozida epiteliy hujayralarning doimiy bo'linib turishi hisobiga soch o'sib boradi va bu yerda sochning pigmenti hosil bo'ladi. Agar mana shu yerda moddalar almashinuvi buziladigan bo'lsa, ya'ni sochning piyoz qismida sochning pigmentatsiyasi buzilishi yoki sochning o'sishdan to'xtashiga sababchi bo'ladi. Sochlar 2-3 oydan 2-3 yil ichida almashinib boradi. Inson tanasida boshida o'rtacha 300 ming dona atrofida soch donalari bo'ladi. Tirnoqlar. Tirnoqlar ikkita qismdan, tirnoqning ildizi va yaltirab turgan mugiz tanasidan tashkil topgan bo'ladi. Tirnoqlarning asosiy vazifasi bu inson barmoqlari uchini himoya qilish. Tirnoqlar bir kecha kunduzda o'rtacha 0,1-0,2 cm o'sadi. Tirnoqlar bu terining epiteliy to'qimasidan hosil bo'lgan hosil hisoblanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar video darsliklarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, bizni qo'llab turing, kanalimizga obuna bo'ling, like bosing, izohlarda o'z fikrlaringizni qoldiring. Biz esa sizlar uchun yanada sifatli bo'lgan, yana ko'plab video darsliklar olishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.